soatga chiqdim. Marra halva. Assalomu alaykum va rahmatulloh musulmon birodarlarim. Mana hozir men Makkadagi qo'y bozoriga keldim. Makkada juda ham qo'y bozori katta ekan va qo'ylar g'arib, juda ham qo'ylar semiz, katta-katta qo'ylar ekan. Buni qaranglar, mana mashalloh. Bular Saudiyani qo'ylari, Messi qo'ylari. Qimmat bular. Bular 1200 riyal, 1300 riyal. Juda ham katta. Marhaba Toyib. هذا كم هذا السعر؟ كم؟ ألف ومئتين. هذا السعودي إيه؟ أيوة يعني برمي إكويز ريال. سبحان الله ما لك تقوي لارم. بيقى شو كه حج بيت خوج لارم كلاده بانش خوج لار بنسى كره بقوي بازار ده. ما أنا بيدا خارخن. يعني ما أنا شو تب تجابت توي تاي مدينة ده أدم لاره جدام yumshoq muomala qiladi. Lekin Makkada bunaqa narsani men kamdan kam ko'rdim. Ya'ni bir xillari qo'pol muomala qiladi, politseyskilari, haramni ichida ham, hatto mana bu yerdagilar ham, lekin Madinada bunaqa emasdi. O'shaning uchun bu yerda shunaqa gap bor. Ahlil Makka tosh deydi, ahli Madina daraxt deydi. Mana shunday musulmon birodarlari, mana qo'ylarni ko'rdilarmi? Bitta echkilari ham bor ekan mana. Mana echkilari. Ana shunday juda ham katta ekan Madinanikida qaraganda, Madinada kichkinaydi, Makkada juda ham katta. Mana bu yerda ham bor ekan. Narog'ida bu yerdan agar biz qo'y sotib olsak, shukran. Kam axiya. Kam. Agar biz qo'y sotib olsak, shunday moshina olib boradi, o'shda qassobxonasi bor, suv beradi. Marhaba Toyib. Kam ada. G'anam kam. Azmi 1100. Kam kilo yeji? Kam kilo? 40 kilo? كيف 40 كيلو؟ 40 كيلو كيلو هذا؟ ايه شو 40 كيلو قوش قد ما اش قويلا برمين اكي برال يبتو 40 كيلو قوش قلات يبتو انا شنده مسلم امراد الارم لا شكرا بارك الله فيك لا ما ابغى شيء بس انا اشوف تمام يلا السلام عليكم حبيبي ما شفنا شنو مبروك اللارم لا شكرا والله سامدو ارزون روق قلاب قوينة الحمد لله الله راضي بسن سيزلردن ان شاء الله يعني فيديو لارم دوام لبسن بإذن الله يعني سيجا قزقر لموضوع لارتايور ليمن خاص سيزلرگا مكة شهردن شاد منطقة Makkada Subhaniya degan territoriyasida qo'ylar sotadigan. Agar taksiga kelsalaring, Subhaniya desalaring, qo'y bozoriga olib kelib qo'yadi sizlarni. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Dumli qo'y ekan.